viloyatimiz, tumanlarimizda o'z o'rniga ega bo'lib kelayotgan ijtimoiy tarmoqlarimizda blogerlik sohasi bilan elimiz nazariga tushgan ijodkor Shodiyor Bozorboyevni Valey sahnamiz markaziga taklif etamiz. Marhamat. Ijod sohibi studiyamiz dahamizga taklif qilamiz azizlar. Marhamat, albatta bugun yaxshi niyatlar bilan to'yimizga tashrif buyurganlar. Shodiyor ukamiz ham blogerchilik qiladi. Ilohim ishlaringizga rivoj tilaymiz. Hamon hamisha san'at yo'lida ham omad yor bo'lsin deya sizni davramizga taklif qilamiz uka. Marhamat, xush kelibsiz. Avvalambor, assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin. Hamma do'stlar, qarindoshlar, to'ylar muborak bo'lsin, tabriklaymiz deymiz. Kelinchagimizdan, og'asi Bek og'asining nomidan tabriklaymiz, Shodiyor Bozorboyev turkmanimiz bilan ilohim, yaxshi yillaringizda, quvonchli yillaringizda xizmatda turish nasib etsin. Aziz do'stlar, davramizga malikamizni, shahzodasi, kuyov bolamizni taklif etamiz ekan. Chiroyli qarsaklar, musiqalar bilan birgalikda Gevbolamni taklif etamiz. Qo'shiqlar bilan tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Davramizga Gevbolamni taklif etamiz ekan.
Thank you.
İlahım həmişə işləriniz hörmətli olsun. Toy davramızga təşrif buyurub insanlara, mana şu xanadonga bir yaxşı keyfiyyət ulaşdığınız üçün sizgə və qruhunuz əzolarına cheksiz minnətdarlığımızı isbat edirik. Kətə rəhmət, sağ olun, salamat olun.